bugundir. Assalomu alaykum. Biz hayotda omad bor ekanda yoki omad kulib boqtida degan gaplarni ko'p qo'llaymiz va ko'p eshitamiz. Xo'sh, o'zi omad nima? Hayotda katta muvaffaqiyatga erishish uchun iste'dod zarurmi yoki omadmi? Bizning bugungi suhbatdoshimizda omad ham, iste'dod ham yetarli darajada. Ammo uning ildizi va negizi qayerda ekan, birgalikda bilib olamiz. Zero ayrim odamlarning oddiy fikr mulohazalari boshqalar uchun katta hayot maktabi bo'lishi mumkin. Demak, boshladik. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Charchamasdan farzandlar, nabiralar. Rahmat. Xudoga shukr, uyda ham bo'lar ekansiz. Bugun shunday to'g'ri kelib qoldi. To'g'ri kelib qolishni ham to'g'risini aytish kerak edi. Biz majbur qildik siz uyda bo'lishga. Kelamiz biz. Xohlasangiz ham boramiz, xohlamasangiz ham boramiz deb. Mana bugun ijodingiz gullab yashnagan payti. Sahnaga chiqqaningizdan boshlab gullash davri to'xtagani yo'q, bundan keyin ham to'xtamasin. Sizdagi yo'nalish asosan kimdan zanjir qilib olgansiz? Misol uchun hammaga o'xshamaysiz. O'zingizni yo'nalishingiz bor, o'zingizni uslubingiz bor, lekin bu uslub o'sha ustoz san'atkorlarni qaysi biridan unib chiqqan, payvand bo'ladi, kimga payvand bo'lgansiz? To'g'ri. Men bolalik chog'larimda maktabda o'qib yurgan paytlarim O'zbekiston xalq artisti hammamiz sevib tinglaydigan Habiba xonim Oxunovani ijodlarini juda ham yaxshi ko'rib, ularni ijrolarida etilgan ashulalarni radio to'lqinlarida bo'ladimi, televizion orqali bo'ladimi eshitib, eshitgan zahotim so'zlarni yozib olib, ijro qilishga harakat qilardim. Va men shu o'qishga kirib, shu imtihonni topshirgunga qadar imtihonda ham ularni ijrolaridagi ashulalarni ijro etib kirganman. Ona yurtim deb aytiladigan ashulasini ijro etib kirganman. Esingizda bormi? Esimda bor, lekin oz so'zlarni noto'g'ri aytib yuborishim mumkin. Mayli. Olam aro yurtlarning eng alosi. Ona yurtim husningni shaydosi. Baxtiyorman muhabbating qozon sama. Shudur baxtim, shudur qalbim ma'nosi. Assalomu alaykum. Lekin uzr so'rayman, hozir mana shamollash dimog'imda ketmayapti. Yaxshi, shamollagan ekansiz, shamollamaganingizda mikrofonlarimiz yorilib ketardi. Yana avvalo sog'ayib keting, kasal bo'lmang. San'atkorni bitta eng nozik tomoni bor. U shamollashga, kasal bo'lishga haqqi yo'q. Menimcha sizni san'atdagi
yutug'ingizni eng kattasi, poydevori, ildizi bu Shavkat Mirziyoyevdek buyuk san'atkor bilan hamrohligingiz, hamkorligingiz. Albatta. Ustoz san'atkor Muhammadjon Mirziyoyev Ma'murjon Uzoqov uchun nechog'lik ahamiyatli bo'lgan bo'lsalar, sizning ijodingizda bo'lsa Shavkat aka Mirziyoyevni yoningizda bo'lishlari doim sizni o'sha tark etmasdan haqiqiy mana bugungi kungacha o'sha ustozlik qilib kelayotganliklari menimcha shu ijodingizdagi gullab yashnashini, gullab to'xtamasligini sababi deb bilaman. To'g'ri aytdingiz. Ustozlarim, ya'ni O'zbekiston xalq artisti Muhammadjon Mirziyoyev, avvalambor men birinchi mana shu san'atga qadam bosib kelgan paytimda ularni ko'rib, ularni xonadonlarida ko'p bo'lganman va ustoz menga juda ham katta bir san'at maktabida katta bir menga o'g'itlar berdi. Hayot maktabida. Hayot maktabini ham berib ketdilar. O'zim mana shu o'qishni o'qib, shu ishda ishlamoqchi bo'lgan edim. Maqsadim o'zim yetmagan. Endi Xudoga shukr, shu bolalarim hammasi bo'lyapti. Katta o'g'lim Abdulhoshimjon aytgan. Endi bu qizimga yo'l berdim. Mayli, o'qinglar, zamoninglar keldi, sizlar bo'linglar. Aytinglar, men armonim ichimda qolgan. Ming marta roziman, xursandman. Mana onamni esladik, onamlar haqiqatdan mana shu oila davrasida kichik bir yig'inlar bo'ladimi, marosimlar bo'ladimi, mana shu yig'inlarda hamma ishlaydi. Mandan keyin ukam ham ashlaytadi, singillarim ham ashlaytadi. Eng kenja singlim, siz bilgan singlim eng kenja, bu oilada asosan 9-chi farzand. Lekin mana shu yig'inlarda biz hammamiz ashlaytib o'yin kulgi qilsak, onamlarda ham bir yuraklari qitiqlab qo'yardi edi. Keyin ata ona shu aytishini aytib bering yoki siz ham ayting deb biz majbur qilardi. Keyin o'zlari bilmay qolardilar. Qo'shilib ketganlarmi? Bizniki o'sha hammamiz birgalashib ham o'ynardik. Gohida endi otam o'zalar qattiq qo'l bo'lganlar, lekin mana shunday davrada o'zlar qani o'g'lim deb murojaat qilardi. Bizga qizlar ko'proq bo'lgani uchun biz o'g'lim deb murojaat qilardilar. Qani o'g'lim bir turib o'ynangchi dedilar. Keyin biz turib o'ynar edik. Ayniqsa shu onamlarda ham keyin qani endi siz ham bir o'ynang endi bolalaringizni bilan bir yayrama qiling davrada deb qazlashardilar. Demak, oila quvnoq san'atga moyil oila bo'lgan ekanda, shu onajoningiz aytgan ashulalardan birontasini xirga qilib bera olasizmi? Sumbula yo sumbulan o'rab olay gul bilan. Sumbula yo sumbulan o'rab olay gul bilan. Mani ko'nglim siz bilan, siz ketarsiz kim bilan, qadamingizda gullar ochasin. Man bu yerda o'tyapsam, Andijonda tutinya. Yetarmay qolaman ekan bola. Bu dunyoda borkin yurak bag'ri butun qalamizda gullar ochilsin. Bu dunyoda borkin yurak bag'ri butun qalamizda gullar ochilsin. Yana qo'shimcha qilmoqchiman, ana shu urush davridan keyingi yillarda
onamlarni ham mana shu san'atga taklif qilishgan ekanda. Shunda otalari, ya'ni bobomiz ruxsat bermagan ekanlar. Yo'q, qizimni ruxsat bermayman deb ruxsat bermagan ekanlar. Ana shu arman bo'lib qolganda. Onajon, mana siz bir umr arman qildingiz, mana shunday. Endi mana siz bilan birga arman qilib yurishimni xohlaysizmi? Men xudo xolasa san'atkor bo'lib taniqli bo'laman. Televizorlarda mana o'sha paytlarda bilasiz yosh talantlar chiqqan, marhabo talantlar bo'lardi. Kuylan yosh xonandalar ko'rsatuvlar bo'lardi. Shu yerda mana Marg'uba Sobirovalar, yana ko'p-ko'p qizlarimiz chiqishganda, Malika Ibrohimovalar chiqishgan. Malika Ibrohimova chiqardi, Sayyora Nazirova bo'lardi. Ana shular chiqqanlarda gapingiz bo'ldim o'zi. Onamlar eshitib o'tirib, ashla tugagandan keyin voy baraka top, ota-onangga rahmat. Ko'z tegmasin deb duo qilardilar-da. Keyin shu paytda men ilovalardim-da, ona, mana siz bularga duo qilma qilyapsiz. Ertaga men ham xuddi shularga o'xshab chiqsam, menga ham xuddi shunaqa duo qilsa, rahmat ota-onangga rahmat deyishadi. O'shaning uchun otamni ko'ndiring iltimos. Sizga yo'q demaydi, xo'p desam, voy bolama, voy bolama. Otangni bilasan-ku, qattiq qo'l bo'lganlar. O'sha bir gapiradi. Otangga men bir ikki marta gapira olmayman, dirdilar. Yo'q, keyin bir mana shu tog'am o'sha gapim davomida aytmoqchiman. Tog'am eshitib qolganlardan keyin yana bir endi men o'qishni bitirib, maktabda universitet bitiryapman. O'qishga hujjatlarni tayyorlash arafasida yana bir borib qoldilar, tashrif buyurib qoldilar qishlog'imizga. Tog'amiz ham shu Oxon Bobay teatrida ham ishlaganlar, ham aktyor bo'lib ishlaganlar. Sog'liklar to'g'ri kelmaganligi uchun u yerdan boshqa sohaga ketganlar degan. Men shu san'atda ishladim, san'atkorlar ichidaman, men haligacha ham. Lekin siz o'ylaganingiz hamma san'atkorlar ham yomon emas. Shuning uchun qizingizda Xudoim bergan bir ovoz bor ekan. Men bunaqa ovozni eshitmaganman. Mani bir maslahatim aka, shu qizingizga ruxsat bersangiz deganlarda, ana shu o'tirib 6 da kech suhbat boshlangan bo'lsa, tong sahar 3 bo'lib ketdi-da. Otam yo'q dedilar, misollar keltirmaqlar, tog'am aytadilar, biz endi agar armiyaga ketgan yaxshi bittaligi qarshi bo'lgan odam yo'q deyman, ko'ndirarmiz deb o'tiribman. Tong sahar qildik, oxiri nasihat qilib tog'am otamniki oq fatha berib aytdilarki, mayli Abdulajon, men sizni juda ham hurmat qilaman, qaynukalari. Siz juda ham hurmat qilaman. Sizni gapingiz yerda qolmasin. Avvalo mana sizni deb mana qizimga oq fotiha beramiz deb ikkovlari qo'llarini ochib onam bilan birgalikda oq fotiha berganlar. Mayli. Lekin bitta senga aytadigan gapimiz, mana shuncha nasihat qilishdi. Endi o'sha vaqt ichida nasihat ham ketganda. Ana shu aytgan gaplarimiz quloqingni bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketmasin. Qo'rg'ashindek quyilib o'sha miyingda qolsin. O'rnashib qolsin. O'rnashib qolsin deb tog'am menga shuni nasihat qilarganlarki, ertaga o'sha shu sohaga kirib o'qiysan, yuzimizni yerga qaratadigan bo'lsang, men ham yuzim shuvut bo'ladi. Senga ishonch bildirib, men seni yoningga olib, nima qilyapman jiyanim deb, menga katta bir ishonch bilan oq fotoh qilib olib berganlar otamdan. Aytadilarki, ota rozi, xudo rozi. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana shu otamni, onamni oq fotihalari menga oq yo'l berib, mana shunday ulug' dargohga kirishimga va ulug' ustozlarni qo'lida ta'sir olishimga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Alors que beaucoup d'artistes ouzbeks traversent le firmament musical comme des étoiles filantes, Monajat a su maintenir sa prééminence. Non pas grâce à son opportunisme ou à son habileté dans les affaires, mais par son intégrité. Elle refuse obstinément de chanter dans les toys, ces cycles de fêtes privées où les musiciens chassent le cachet coquet et perdent leur âme à courir après un succès populaire facile. Success. The opera and its splendor.
She judges it incompatible with her services to her people. And while the most renowned singers fall into light music, Monajat keeps her repertoire centered on classic songs adapted to her register and voice. Xonanda sifatida menimcha xorij safarlariga ko'p chiqqan san'atkor sifatida eng ilg'orlari bo'lsangiz kerak. Chunki qachon qarasa shu xorij safarida bo'lasiz. Nechta mamlakatda bo'lgansiz emas, nechta mamlakatda bo'lmagansiz degan savolim osonroq bo'lsa kerak. Endi Yevropa mamlakatlaridan asosan juda ham ko'p mamlakatlarda bo'ldim. Nafaqat biror marta emas, kamida 3 martadan. Kamida yo'q degan desangiz, shu 3 marotaba o'sha mamlakatlarda bo'ldim. Ispaniya, Belgiya, Germaniya, Norvegiya, Finlandiya, Angliyada, Amerikada mana 5-6 marotaba bo'ldim. To'g'risini aytaman, tomoshabinlarimiz ham bilib qo'yishsin. Sizni zo'rga topib oldim. Qayoqqa ketdi? Yaponiyaga ketdi, qayoqqa ketdi? Tojikistonga ketdi. Aytdim, Munojat opani keliniga maza ekanda dedim. Qaynonamni ko'rmasdan. Yo'q, ular qaytanga. Ko'rasizmi? Ha, men shu 2 kunga ketsam ham uyimiz havo quvullab qoldi deb albatta shu telefon orqali bog'lanib yozib turardi kelinim. O'zimni qizimdan ziyoda, o'zimni qizim yo'q, Allohdan qiz so'raganman, lekin qiz bermadi. Lekin mana shunday qizimdan ham aziz bo'ladigan qizni menga Xudoim nasib qildi. Endi har bitta insonni eng avvalo niyatiga bog'liq. Mana shu o'g'illaringizga umr yo'ldoshi emas, o'zimga qiz olib kelaman deb birinchi o'ziga va'da berdingiz. Va bu va'daning ustidan chiqish ham hammani qo'ldan kelavermaydi. Bugun eng katta kinolarimizdagi muammo ham shu qaynona bilan kelin. Televizorda ko'rsangiz, haligi shou ko'rsatuvlarda ham qaynona bilan kelin, lekin yaxshi qaynona kelinlar ham ko'p. Endi uyda bo'lmaganingizga aytaman, juda ko'p safarlarda bo'lasiz. Baribir uyda katta odam bo'lsa, aytganimizdek, kelin ham sizdan o'sha turmushni, uy boshqarishni eng avvalo sizdan o'rganadi. Qariyasi bor uyda bir parishtasi bor deb aytadi. Siz endi qariyalik ancha bor. Lekin ko'cha ko'yda ko'pchilik maqtadi sizni. Dugonalarim ko'p, opalarim ko'p, Xudoga shukr. Yaxshi insonlarda menga yo'riqtirgan Alloh. Shuning uchun men shukr aytaman Allohga, ming qatla shukr. Mana shuni yaxshi insonlarga. Mana qiz kelib qoldilar. Hozir sizni g'iybat qilib turdi, ozgina kirmaganingizni yomonlab olardilar. Stulga berib yuboring yigitlar. Endi sizni bir daqiqa ushlab qolamiz. Rahmat.
hozir siz haqingizda gaplashib turgandik. Shunaqa qaynona so'raganmidingiz Xudodan yoki boshqacharoq bo'lishini istamadingiz? Birinchi o'rinda qaynona emas, ona deb murojaat qilamiz. Juda ham yaxshi ko'raman, iloyim umrlar uzoq bo'lsin. Baxtimiz omon bo'lsin doim. Sağ bo'ling siz ham. Umringizni oxirgacha qiz bo'lib qoling. Lekin bunaqa qaynonani ham topib bo'lmaydi, buni ham biling. Chunki uyda juda kam bo'lar ekanlar. Biz o'zimiz qo'ng'iroq qilib topa olmaganimizdan bildik. Rahmat sizga. Rahmat, xush kelibsiz. Rahmat. Endi biz otamiz Alloh rahmat qilgan bo'lsin, hoji otamiz Abdulla hoji otam duo qilardilar. Umrlar oxirigacha ham duo qilib, mana san qizim butun dunyoga shu bizning familiyamiz deyman, Yulchiyev bo'lsa, Yulchiyev familiyamizni butun dunyoga ham tanitding. Shu bilan birga butun O'zbekistonni butun dunyoga tanityapsan qizim. Ilm kam bo'lmagan, mana farzandlaring bor. Ikki o'g'lingiz bor, ha? Ikkita o'g'lim, Xudoga shukr. Ikkita qanotim bor. Endi ikkita qizim bo'ladi. To'rtta farzandingiz bor. To'rtta farzand bo'ladi. Mana hozir katta o'g'limdan, yana bitta qizim desam, bu qizim menga ikkita qiz nabira sovg'a qilishgan. Ikkita qizim bor yana, nabira qizlarim. Bir-biridan shirin. Katta o'g'lingiz qaysi kasbda? Katta o'g'lim Aloqa universitetini bitirgan. Kichkina o'g'lim Shuhratbek sizning qarindoshingiz Milliy universitetda yakunlayapti. Shu Milliy g'oya fakultetida tamomlayapti. Shu umidlarimiz katta. Farzandlaringizdan xursandsiz? Xudoga shukr, albatta. Oxirgacha xursand qilishsin. Butun orzu umidlar albatta mana shu yigitlarga bog'langan. O'zlari ham alpomish kelbat yigitlar. Ham xo'jayinim ham o'zlari bo'ylari baland, shunaqa kelishgan, adalariga ham o'xshashdi. O'zimiz biz ota tomonimizga ham o'xshashdi, bo'ylari baland. Ha, yaxshi. Endi otamiz haqida gapirdik. Onajoningiz haqida ham ikki og'iz gapirib o'tsangiz. Endi agar onamiz haqida eslaydigan bo'lsak, men juda ham bir katta bir hurmat bilan eslayman. Ular ancha yil bo'ldi olamda o'tganlariga. Lekin mana shu mandagi iqtidor, ovoz shu onamlardan o'tgan. Yo'q-ey. Onamlarning ham juda ham chiroyli, juda ham yo'g'on ovozlari bo'lgan. Chiroyli ashulalar yerga qarab itardilar. Bolaligingizda qaysi ashulalarni aytib berardilar sizga? O'sha o'zimiz eshitgan, o'zimiz ijro qilib yurgan hozir mana shu qanavor ashulalarini, sumbul ashulalarini ijro qilib berardilar. Bugun siz bilan ustoz shogird an'analariga to'xtalganimiz uchun juda xursandman. Sababi bugun haqiqatan sizni yuzlab O'zbekiston davlat konservatoriyasi talabalaridan tashqari ham
chet-chetlarda ham shogirdiman deb sizga havas qilayotganlar juda ko'p. Bugungi suhbatimizdan ustoz qanaqa bo'lish kerak, shogird qanaqa bo'lish kerak, undan tashqari mana oilada qanday ayolsiz, qanday onasiz, hammasi haqida qisqacha bo'lsa ham suhbatlashishga harakat qilib rohatlandik. Farzandlaringiz o'zingiz o'ylagandan ham yaxshilar, yaxshi insonlar bo'lib chiqsin. Xalqimizni, yurtimizni koriga yaraydigan aziz insonlar bo'lishsin. Aziz teletomoshabin do'stlar, o'ylaymizki, har bir ko'rsatuvimizda insonning ma'naviy boyligini, uni ma'naviy dunyosini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. O'ylaymizki, bugungi ma'naviy ozuqa beradigan suhbatimiz ham sizga manzur bo'ldi. Yana go'zal tashriflarda didorlashguncha deymiz. Chiqdim chiqdim yulida intizor keldi jon ozim g'avur Baby.